oltinchi mart kuni toshkentda katta bir xalqaro konferensiya o'z ishini boshladi konferensiya ikki kun davom etadi unga barcha turkiy davlatlardan tashqari amerika qo'shma shtatlari germaniya shvetsiya va boshqa davlatlardan mehmonlar kelishgan ishtirok etishmoqda konferensiyaning mavzusi jadidlar fenomeniga bag'ishlanadi keyingi yillarda o'zbekistonda jadidlar tarixiga o'n to'qqizinchi yigirmanchi asrdagi juda ham og'riqli bo'lgan davrlarga bag'ishlangan e'tibor ya'ni konferensiyalar har xil uchrashuvlar va davlat tomonidan qo'llab quvvatlanayotgan ko'plab loyihalar kuzatilyapti jumladan qatag'on qurbonlari muzeyi tashkil qilindi prezidentning jadidlar merosini o'rganish bo'yicha alohida farmoni ham e'lon qilindi savol paydo bo'ladiki jadidlar fenomeni jadidlar voqeasi hodisasi nimasi bilan ahamiyatli degan savol paydo bo'ladi o'n to'qqizinchi asrning oxiri yigirmanchi asrning boshlari biz uchun juda ham qayg'uli fojialarga boy bo'lgan davr hisoblanadi umuman yigirmanchi asr dunyo turkiylari uchun bu fojia asri chunki aynan yigirmanchi asrda turkiyadan tashqari barcha turkiy xalqlar va millatlar deyarli barchasi o'zining mustaqilligini yo'qotdi aksariyat turkiy xalqlar chor rossiyasi rossiya imperiyasi tomonidan mustamlaka qilindi ba'zi bir turkiy xalqlar va hududlar xitoy tomonidan mustamlaka qilindi va boshqa turkiy xalqlar ham boshqa davlatlar ya'ni boshqa sivilizatsiyalar va o'zliklar tomonidan istilo qilingan bir bə davr bo'ldi jumladan turkiyaning o'zi uchun ham yigirmanchi asrning boshi nihoyatda katta yo'qotishlar va siltanishlar va zo'riqishlar davri bo'lgan edi usmonli turk imperiyasi o'zining qudratini salohiyatini va juda ham katta hududlarini yo'qotgan bir davr bo'ldi birinchi jahon urushida turkiya qahshatqich zarbaga uchradi qolgan turkiy davlatlar esa o'zining mustaqilligini o'zining o'zligini yo'qotgan bir davr bo'ldi 20 asrning oxiriga kelib ko'plab turkiy xalqlar va davlatlar mana o'zining mustaqilligiga erishdi jumladan o'zbekiston ham endi jadidlar fenomeni nimasi bilan ahamiyatli degan savol paydo bo'ladi bu o'sha davrdagi katta xatolar katta fojialar voqea va hodisalarni anglashga yordam beradi tarixni bilishning bir qancha fundamental vazifalari mavjud bu o'tmishdagi xatolarni anglashga yordam beradi ikkinchi tomondan bu o'tmishdagi shonli davrlar va o'zlikni anglashga ham yordam beradi chunki bizning tariximiz faqat fojialardan emas balkim ulug' davlatlar qurgan nihoyatda qudratli bir imperiyalar saltanatlar amirliklar xonliklar qurgan davlat hisoblanadi o'tmishdagi markaziy osiyodagi barcha qudratli saltanatlarning amirliklar xonliklar bekliklar va podsholiklarning poyta, poytaxtlari haliga qadar ya'ni bugungi o'zbekistonning hududida joylashganligi e'tiborga molik demak yigirmanchi asrning boshlarida o'sha uh, davrdagi turkistonning oldida juda ham og'riqli uh, bo'lgan bir uh, tanlov turar edi bir tomondan qotib qolgan konservatizm vaziyatni istoh qilishini istamas edi ikkinchi tomondan o'zlikni inkor qiluvchi ya'ni bizning turkiy musulmon va boshqa o'zliklarimizni inkor qiluvchi imperiya tomonidan mustamlaka tomonidan chor rossiyasi tomonidan taklif qilingan modernizm bizning o'zligimizni saqlash parvarishlashga imkoniyat bermas edi va mana shu davrda jadidlar maydonga chiqdi va ularning taklifi bir tomondan isloh qilish zamonaviy davlat qilish ma'rifat madaniyat va adabiyotga katta e'tibor berish orqali milliy uyg'onishni shakllantirish yaratishga ular bel bog'lagan edi jadidlar uchun ularning qo'lidagi kapital boylik ikkilamchi ikkinchi darajali vosita edi xolos ular o'zlarining qo'llaridagi barcha resurslarni millatning tafakkurini o'zgartirishga isloh qilishga va o'zbekiston ya'ni o'sha davrdagi turkistonda juda ham salohiyatli bo'lgan siyosiy harakat yaratishga har, intilishgan edi ya'ni jadidlar bir tomondan o'zliklarimizdan voz kechmadi ularni parvarishlashga o'stirishga harakat qildi lekin ayni paytda ular o'sha o'zliklar asosidagi islohot harakati modernizm shakllantirishga intilgan edi lekin bu yondashuvni bu yo'nalishning naqadar mahalliy aholi uchun jozibador ekanligi va kolonializm imperializm uchun naqadar tahdidli ya'ni tahlikali ekanligini bilgan o'sha davrdagi chor rossiyasi imperiya jadidlarni qirg'in barot qilgan edi bugungi toshkentning o'sha davrdagi ancha cheti bo'lgan mana shahidlar maydoni o'sha jadid ajdodlarimiz qatl qilingan joy hisoblanadi demakki bugun o'zbekiston xalqi millati va davlatining oldida juda ham muhim bo'lgan vazifalar turibdi bu tariximizni anglash vazifasi chunki o'sha sovet ittifoqi va undan oldin chor imperiyasi rossiyasi davrida yozilgan tariximiz bu o'zimizning o'zimizga bo'lgan ishonchimizni so'ndiruvchi tarixdir ya'ni biz bir tomondan tarixni o'sha davrda yozilgan tarixni ya'ni keyingi sovet ittifoqi va chor imperiyasi davrida yozilgan tarixni o'qiydigan bo'lsak biz boshqa turkiy xalqlar turkiy mutafakkirlar bilan o'rtasidagi nifoqlarga ko'proq urg'u beriladi ya'ni o'sha davrda yozilgan e, sovet ittifoqi davrida va chor e, imperiyasi davrida yozilgan tarix aytadiki sizlar hech qachon bir biring bilan kelisha olmagansizlar va biz sizlarni kelishtirdik biz sizlarga davlatchilik berdik biz sizlarga ma'rifat berdik va zamonaviy davlat qurib berdik deydi ikkinchi tariximizning qismi bu shonli davrlar ulug' bir davrlar va mana bu qismi esa tariximizning e, so'ndirilgan qismi hisoblanadi va hattoki bugungi o'zbekistonda ham tariximiz e, majruhlangan majhul tarix yozilgan ya'ni kim qayerda nima dedi va nima qildi degan masalaga aniq javob berish javoblarni e, topa olmaysiz ya'ni shunday qilindi bunday qilindi bunday yozildi degan ya'ni shaxsi noma'lum bo'lgan vaziyati aniq bo'lmagan majhul qilingan tarixni kuzatishimiz mumkin demakki o'zbekiston o'zining tarixini qaytadan anglash davri keldi men o'tgan yillarda taxminan o'n besh yil davomida fransiyada yashadim va o'sha g'arbiy yevropa davlatlarining o'zini tarixini naqadar kuchli bilishi va naqadar bu o'sha tarixiy xotira institutlashganligi meni har doim hayratga solar edi har bitta shaharning har bitta aholi punktining yoki har bitta voqea va hodisaning tarixi juda ham kuchli o'rganilgan hattoki mana bugungi fransiyada o'sha napoleonning otlari va ularning e, rasmlari chizilgan rasmlari ularning demak qiliqlari qilmishlari qayerda qachon masalan qaysi safarga napoleon qaysi otlar bilan chiqqanligi borasida ham maxsus kitoblar va albomlar mavjud lekin biz o'zimizning katta makro hududimiz turkiston undan oldingi uchta xonliklar undan oldingi amir temur davri qoraxoniylar davri mana bu tariximizni deyarli bilmaymiz ya'ni mutlaq bilmaymiz desam ham xato bo'lmaydi aslida tariximizni bilish bu bizga o'tmishdagi xato va kamchiliklarni to'g'irlash imkoniyatini beradi biz kimmiz degan savolga javob beradi bizning dushmanlarimiz kim do'stlarimiz kim ya'ni o'zlik masalasiga to'liq javob beradi mana bugungi kunda dunyodagi eng yirik urush bo'lmish ukraina va rossiya o'rtasidagi urushda ham ko'plab vatandoshlarimiz o'zining orientirini ya'ni bu urushda kim haq kim nohaq degan savolga to'laqonli javob bera olmaydi agar biz tariximizni yaxshi bilganimizda edi mana bu ikkilanishlar mana bu masalalardagi pozitsiyamizning bo'shligi kuzatilmas edi shuning uchun ham o'zbekiston bundan keyin tarixga alohida e'tibor berishi kerak va tarixchilar tarix demakki tarixchilar sinfi yoki ularning ma'lum bir qatlami nihoyatda o'sha milliy ongimizning me'morlaridan biri bo'lishi kerak deb hisoblayman chunki o'tmish bu hozirdan ortga chekingan barcha demakki davr u o'tmishga tarixga kiradi biz juda ham qodiriy tili bilan aytganda moziyga qarab ish qilish juda ham ko'plab savollarga javob beradi demak shundan xulosa qilish mumkinki jadidlarni nafaqat jadidlarni balkim o'tmishdagi juda ham katta bir davrlar xonliklar bekliklar va umuman tariximizdagi katta katta fojialar va yutuqlarni hammasini bilishimiz va bugungi milliy zehnatimizga siyosiy qarashlarimizga geosiyosiy loyihalarimizga o'sha o'tmishdagi o'tmish borasidagi bilimlarimizni joylashishimiz singdirishimiz bu kelajakdagi o'zimizga bo'lgan ishonchga va bugungi mustaqilligimiz demakki ulug' ne'mat katta ne'mat ekanligini anglashga yordam beradi salomat bo'ling